Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Chorva House obunachilari. Atalarni qanday tayyorlanishini bizga kommentariyada yozib ko'rsatib bering. Deb kommentda yozib qo'yishgan akalarimizning diqqatiga mana video rolikni boshladik. Assalomu alaykum. Emrodaga yaxshimisiz, uzumisiz? Charchamasdan. Bo'ladi. Atalarni boshlayapmiz. Boshlayapmiz, aka. Qancha kiyim ketadi? 100 litr suv ketdi. 300 litr. Hozir o'lchab ko'ramiz bug'doylarni. Bugungi sana hurmatli obunachilar 11 noyabr haftaning shanba kuni atala sirini pishirish jarayonini yoritib beramiz. Pishgan atalani sigirga qanaqa berish jarayonini ko'rsatamiz ham jo'ra. Hammasini. Sotiladigan sigirlar ham bor. Video davomida zo'rlashmasdan shu video roligimizdagi og'zimizdan chiqayotgan, aytilayotgan gaplarimizni vujudingiz bilan tinglab, eshitib videoni ko'rsanglar, balkim xato qilinayotgan joylar bo'lsa, o'zingiz uchun bir motivatsiya, ha? Odilaga. Borini to'g'riramiz. Uni ham, lekin atalani ham. Oydilik kiritib beramiz, ha? Qani ketdik. Hozir qayni lo, 100 litr suv ketadi. 100 litr. 100 litr. Kanalimizga mehmonlar, podpisasi tugmachasini bosib, layklarni bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqib qolsa, mana shu yerda obuna degan tugma bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, rivojlanishimiz uchun bir sizlar xudo xolasa, voy mashalloh. Aha, mana. Motivatsiya bo'ladi. Hali ham uylansam bo'ladi. Bo'ladi. Xudo xolasa, mana shu o'tinlar bilan. Endi bizda to'ri, vodiyning stili yo'q, ana motorchik bor-ku. Motorchikimiz yo'q, ana ko'mir tashab qo'yib olovni. Mana biz jonli ijroda o'tinni qilib beramiz. Voqadagi va vodiydagi aka-ukalarimizni Alloh o'zi qo'llasin ishlarimizni, hammamizni. Nima deysan, choroyga baraka. Choroyga baraka, kutishursin. Xo'p, suvimiz qaynab chiqadi, xudo xolasa. Inshaalloh. Solamiz narsalarni. Tarozda o'lchab ko'rsatamiz. 300 litrlik qozon. Ket. Mana xudo xolasa, salomga Jasurbek ham keldilar. Endi yemni o'lchab solamiz. Bug'doy qancha bug'doy solishini pishirayotgan jarayonlarni ham ko'rsatib beramiz inshaalloh. 300 litrlik suv solamiz bu qozonga. Bug'doy bu anaqadan chiqarilgani? Toza bug'doy. Dirabilgani. Hech kim emas. Uchta chili? Necha anaqani bu? Yonimi? Yonimi? Ketdik shuni olchimiz. Yana 4 kilo solinadi. Modelaga. O'chirib tursiz ham ular. Nimasi xos? Xo'sh. Bo'ldi, 10 kilo. Qarang, chiqatashimiz. Xo'p, 10 kilo. Modelaga. 10 kilo? 12 kilo. 12 kilo taraga chiqartish ikkalasiga? Ha, solinadi. 24 kilo solinadi. 300 litrlik qozonga 24 kilo bug'doy tushadi. Bug'doy o'shani quyuq bo'ladi. Keyin kunjara qo'yiladi. Bo'la. 13 kilo deylik, taraga chiqarib tashlaydi ikkita chelakka. Ketdi. Ketdi mana hozir qozonga borib solamiz. Xudo xolasa. Bu yemni ko'rgani Parkentdan shashlik komoldan ekanman kelgan. Kaçı geldi bu hattı. Selamun aleyküm. Harika bu aleyküm. Çerçeği nasıl? Sizden beri az mı sigirli ki? Yok, bize maçta elimi de artık kaçı geldi bize. Külüşle var. Ne bunaka salsa? Tugun bo'lib qoldi. Ha, tugun bo'lmaydi. Bitta savolsiz tugun bo'lib qoldi. Tugun bo'lib qoladi, bitta savolsiz.
Sekin. İlacı boricha qozoningizga yog'ochli kapkir ishlatinglar, yog'ochli. O'zingizlar uyda taxtalardan yasab olinglar, imkoningiz bo'lsa. Mana bu qozoningizni olib bo'ladi o'rtoqona. Hozir 10 kiloga, Emirod 13, 23 kilo bo'ldi. Şimdi ne işte sigir getirdin şuna kıyı yemeyi? Hazır. Poliçeliğine 20 metre çıkart. 18 metre çıkart. Bitti. Sigiri bitti çeliği. Bir çeliği. Bir çeliği mi? Ben oldu peki. Bakalaca bu. Ahire geç kuracağım şu videonu. Ahire geç kuruyla. Mezakılı dam alıp. Müzik alanına kıveriyoruz. Sütüge zor. Mana hurmatli obunachilar, shu toshni boshlaysiz. Bo'ldi. Mana. Xudo xolasi u pishib chiqqanini bir ko'rsatamiz inshaalloh. Qarab turing tek. Mana. Mashalloh. Mana. Sizlarga xudo xolasa pishiramiz, shuni tepasidamiz kechgacha faqat mehnatimizni xudo xolasa azgina hurmat qilgan holatda bir donadan lakidan ayamasa bosib qo'ysanglar biz zo'r video qilamiz inshaalloh. Kunjara olib chiqqan. Pishib chiqdi xudo xolasa. Bitta atalog' bor, ko'li bor, Emirod. Mana qaynayapti. İşte mana. Xudo xolasa ana bug'doylar pishib, qaraylik gerechka bo'lib chiqdi. Mana uni solganimizdan keyin bu solinaveradi-da uje. Tayyor-a? Ha, ko'rdingmi mana. Nima so'ramiz endi? Kunjara solamiz. Nechi kilo? 2 chelak tortib solib olamiz. Ko'rinadi-ku. 2 chelak solinadi-ku, 4 chelak. 2 chelak solinadi, 4 chelak. Yigirma üç kilo mu? Hı. Yigirma üç kilo buğday holat oldu. Yigirma üç kilo. Yigirma üç kilo kozon. Yani bunlar ne gördün? Hı. Toza buğday oldu. Seçki bu muydu? Seçki de faydası yok. Kilo kuprası olarak seçki de. Buna efekt vermeyin. Çünkü mısır kup buladı seçki de. Hazı bunu aylantırırsa aylantırırsa sümeni buladı doğru mu? Ha uzun olsun. Kunjara solish kerak edi. Mana ko'rib baho beringlar. Xudo xolasa solish jarayonini ham ko'rsatib yoritib beramiz. Mana 7 kilo 700 bo'lsa, kunjaramiz. Kunjara. Ikkinchisi 8 yo'q, xullas 15 kilo deylik. 15 kilo bo'lsa 1 kilo chelak olib tashlasiz 14 kilo. Olib tashadik. Hozir qozonni ko'rsatamiz. Mana ko'la, bismillahirrohmanirrohim. Mana kunjaramidi bu? Kunjara. Shurot. Shurot, shurot. Toza kunjara emas, shurot. Yaxshi ketdi. Zo'r kelgan? Quyiltiramiz, xudo xolasa inshaalloh. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Effektini ham sinab ko'ramiz. 1,5 pochka tuz solamiz. Tuz solib, buni aralashtirayotganda u ham yo'q. Pishsin bu ham. Bari bari. Bari bari. Tuttun. Labi assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Akemem öntüp kuslarımı ötsak işte bu kubarıdı kıvangız. Hı hı. Şunu kança digemsin arkana. 19 milyon ne kemi var digemiz ya. Ha, böyle ki rahmat. Ha.
Instagram'dan ko'rganlar deb ham. 19 ming nami deb shot kilosini ko'pchilik. Mana, xato xolasa, quyiladi-da, Jasurbek. Sulimoniga bersa qanaqa bo'ladi endi? Sutga zo'rmi? Qatta 45 litr sut, mana shu orqasidan odamlarga beradi? Ha, 45 tali, 50 tali chiqaryapmiz-ku. Aha. Mana shunaqa yemlarni bersa beraveradi. Mana o'rtalar, xato xolasa, bosh-qosh bo'lib turibdi o'zlari. Okay. Mehr derdi. Mehr ko'zlar. Mehr qozonda. Sigirlar bormi? Sigirlar bor, okay. Bor? Sigirlarni ham ko'rsatib ketaman bir sidirga. Da xolasa agar nima bo'ldi? Kim ayg'alga yetadi, okey? Mhm. Kechqurun ertalabga ketadi. Bir chili beraverasiz mashinani. Effekt beradi shunda? Effekt beradi. Okey, hop, bedamidan somonlashgan solinadi tiviga. Mhm. Berayotgan jarayonlarni ko'rsamiz, endi qanaqa yeyotgandan ko'rishdi. Ishtaqa bilan. Ha, barisi bor odam ustidan bir chili barda ag'darilsa mazza qilaveradi. Yoqimli ishda ham ko'p bo'ladi, ham hozirgi kunda qish kuni suyuq ko'proq berish kerak. Kofe ichadi, kofe. Qish kuni. Chunki qaraq. Tunga yaxshi-da, tun uzun bo'lyapti-yu. Sut qayda boradi? Mana. Sat shopirgim. Buni sal quyilganda yana bir marta olamiz. Yo'q, quyiladi bu oldin. Qaynasin. Qaynab chiqsa zo'r bo'ladi. Voy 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 voy. Mana. Haqiqiy sumalaysi ham bo'ladi, moch kichirsi ham bo'ladi. Qalin. Bitta ko'lili Elmurod. Mana pishdi. Pishdi o'sha, okay. Chilidir moch ko'rdingizmi o'sha? Voy. Ha, qara. Chaqichli bo'ladi-yu. Mana soldi. İki poçki solundu. Mana atalarni qanday tayyorlaymiz? U nima haqda tayyorlaymiz? Mavzu nima? Ma'nosi nima? Ko'rsin. Kecha chiqarganimizni nima qilishyapti o'shani ko'rsatinglar degan odamlarga. Kommentariyada okalarga. Bu savrni yurgan akukalarimiz ko'rsin mana. Ko'pchilik mol olishadi. Endi ham kasabalarimiz ko'p oka. Hamma har xil stilda boqadi. Boqishadi. Endi hamma har xil stilda boqadi-yu. Sochim bermayapti deyshadi. Boqish kerak mana qilib mol yoki. Erimaydi. Yonida Pepsi'si bo'lish kerak, ha? Pepsi'si bo'lish kerak. Chanqa bosdi. Chanqa turadi. Ko'z tiymasin. Zo'r bo'libdi lekin. Qizil bo'libdi. Moch kichiri. Haqiqiy. Endi hozir bunga aralash jarayonini ko'rsatamiz yoki sotamizmi buni? Nima qilamiz? Yo'q. Vannaga o'rildi. Vannaga? Ha. Vannaga tashladi. Mana chiriklarga tashladi. Chiriklarimiz bor edi. Mana chirikda o'zi mo'ljala tashladi. Mana. Chopiraylik. Voy. Bal uyga olma mana. Vay. Bunani vannaga tashlaymiz, ha? Vannaga tashlaydi. Vannaga keyin turadi, turadi. Ha, qaranglar. Vay. Moch kichiri. Xudo xolasa buni vannaga tashib turinglar. Biz ham bu yoqni tashlaymiz. Hozir tayyorlagan yemimizni hurmatli obunachilar mana shu sigirlarga beramiz. Sigirlar bo'g'oz, yetuvlari ham bor, mana tug'idib. Mana yetil turganlari bor. Bularni ham videolarini ertaga chiqarib beramiz. Ko'rasizlarmi? Mana. 22 ta beraman. 25. Qaysi biri? Qora shoh 22 ta 23 ta beraman. Mana 22 ta 23 ta. Nariga tuqqan tuqmagan? Bog'ozdi. U ham bog'oz, lekin zo'r bo'lib yetilibdi. Mana 20 ta beraman. Mana 20 ta. Bu 18 litr sut beradi. Bular Xudo xolasa video obzorini ulab qo'shib ketamiz. Akamiz o'zlari kesildi.